Mana qidiruvda ekan, qadrli yurtdoshlar, shu yerga qarab olgan. Nimaga bu yo'lga kirib qoldi? Singlim boshlab qolay. Eri urishadi. Eri ham bormi? Shunchalik joninglarga teguvmi deb, bunday vaqt berib yubordinglar. Yo'q, hali to'y bo'lmagan. Siz qalaysiz? Yaxshi. Kayfiyatingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ismingiz nima? Xurshida. Nima bu xomush o'tirasizmi? Hozir qonun chiqdi, eshitdingizmi yangi? Qanaqa? Chiroyli bu insonlar xomush bo'lib o'tirishi shtraf solinyapti. Hozir sizga hozir shtraf solib ketishimiz to'g'ri keladi. Yo kuling. Qanaqadir Ha, kuling mana kameraga qarab, mana quyosh chiqishi kerak. Qiz bola zoti kulib yurish kerak. To'g'rimi? Oxirgi marta qachon yig'ladingiz? Shuni ayting. Kecha. Kim o'sha iflos? Kim yig'ladi? Aytolmayman, o'zlari ham ko'radi. Aytish kerak. Shu yerda ta'sir qiladi. Mana o'sha siz yig'latgan insonga bugun nima gapingiz bor? Qalaysiz? Odam emas ekansiz. Ilohi omin deb o'yladim. O'zi mana inson mana aytishadi, qiz bolalar mana yig'lab alamini chiqaradi deydi. O'zi mana suhbatlashgingiz kelsa, ba'zida kim bilan dardingizni aytasiz ko'pincha? Ayamga? Hop, endi ayaga aytilmaydigan dardlar bor. Opamga. Opang'iz bilan demak siringiz yo'q hech qanaqa. Hammasini aytasiz. Lekin yoshligida eng ko'p yaxshi ko'raman. Bolalikda eng ko'p urushganingiz shu opang'iz bo'lgan, ha? Nimani kelishamasdinglar mana opa singillar? Kiyimlarim kiyib ketardi. Opang'iz sizni kiyimlaringiz to'g'ri kelarmidi? Razmerimiz bir xil. Hozircha bormi shunaqa holat? Yo, hozir mendan katta razmerga. Bo'ldi. Duolaringiz yetib bordi. Keling, hozir mana kursimiz boshida hozir. Opangizga tilmoq boshlaylik. Yaxshi ko'rishingizni aytasiz. Qani nima reaksiya bildirar ekan opang'iz? Qancha pul kerak deydi. Yo'q. Qandaysan, yaxshimisan? Senda gapim bor edi. Qanaqa? Seni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Boringga shukur. Yaxshi ham borsan. Sen ham eng yaxshi singilsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Milliy kanalda bunchalar zo'rsan degan ko'rsatuv ko'rganmilar? Da, kecha Instagramda ko'rdim. Buni siz o'zingiz chiqyapsiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi, Diyora opa, charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Bu singlingiz butun oyna jahonga chiqib sizni shunday g'iybat qildi, kiyimlarimni kiyib ketardi, yoshligimda urardi meni besabab, tazyiq o'tkazgan, qiynagan meni ovqatlarimni yeb qo'yardi deb hozir shunday yomonladi. To'g'risini aytibdi. Lekin qarang, shuncha urushgan bo'lsanglar ham, shunchalik baribir jigar-jigardan xafa bo'lmaydi, to'g'rimi? Nima xafa bo'ladi? Bo'pti, qani erkalating, qani singlingizni biron nima deb, qani bu yig'lasin, qani hozir. Yig'lamayman, Qora o'yim o'zimni. Chempion erkalash bo'ldi, chempion. Sizlar nima deb erkalaysizlar o'rtog'inglar? Biz kecha tanishdik. Buni laqabi Qoravoyim aka. Opasi aytdi. Bunchalar zo'rsan.